Akalar, sizlar uchun haqiqiy pul topar mashina topib qo'ydim. Rossiya bu 84-yil. Ichki holatlari. O'zlaring uchun bir moslab olsangiz bo'ladi. Yuk oladi. Zapaska ballonlari ham bor ekan. Qancha yuk ko'taradi bu? Qancha yuk ko'taradi? Ramalar usulini qilingan. Ramalar usulini. Qancha? Yuk ko'tarish vazni 1 tonnadan ko'p ko'taradi deyishyapti. Usulini rama. Ballonlari yana nechi buni? Diskalari yaxshi holatda ekan. Mashina 84-yil. Yoqilg'isi nima? Yoqilg'isi metan. Yoqilg'isi metan. Motorlari. Narxi 16 17 millionmidi? 17 million kami bor. Telefon qilib kelishib olsalar ham bo'ladi. Telefon nomerlar 95lik 531 31 00. Telefon qilib baraka qilib olaverasizlar. 16 million kami bor.